Assalomu alaykum. Hurmatli aka-ukalarimiz, hurmatli bog'dorchilik bilan qiziquvchi obod dehqonlarimiz, mana bizlarniki kecha tayinlagan isomiz, ya'ni izvestkoviy seriya atvar tayyor holati mana shunaqa holatda bo'ladi. Ahak bilan oltin gugurtning qaynatmasi, ya'ni matishni rastvorda beriladi. Buni endi bizlar 5 graduslik qilib 10 litrga 3 litr 600 gramdan qo'shib darlab chiqyapmiz, xudo xolasa. Foydalanayotgan preparatimiz, ya'ni fungitsidimiz, xudo xolasa mana kuzgi vaqtda, ya'ni 5 graduslikda beriladi. Qo'llanyapmiz. Tanasini mana shunday to'liq cho'miltirib olish kerak. Agar uzumlarimiz ko'p yillik bo'ladigan bo'lsa, postlag'ini mana bunday olib tashlashimiz kerak. Mana shu postlag'ning ostida, mana ko'zlaring ichida o'rgimchak kana deb aytamiz, har xil hasharotlar shunga uyasab oladi. Endi bu hozirgi bugungi kun qo'llanayotgan fungitsidimiz, ya'ni isoda beriladigan oltin gugurt bilan ahakning eritmasi, matishni rastvor. Uyqu vaqtida qo'llaniladigan eng yuqori gradus bilan 5 graduslik Bayme jadvali bo'yicha 5 graduslik o'lcham bilan qo'llanyapmiz. Bizlar 10 litr suvga bugun qo'llanayotganimiz 10 litr suvga mo'ljallagan vaqtda 3 litr 600 gramda beriladi. Ya'ni 10 litrga 3 litr 600 gramdan qo'shib uzumlarimiz uyqu vaqtida temperaturamiz kunduz kuni plyusdan yuqori bo'lgan vaqtda foydalansa bo'ladi. Bu preparatimiz 3 soat mobaynida xudo xolasa tanasiga singib, keyin kechasi minus o'lib tungacha tanasi qurg'aydi. 3 soatdan keyin bemalol natija bo'ladi. Yog'ingarchilik bo'lmasa bo'ldi deyapganim 3 soatning ichida. Sababi tanasiga bu singib oladi. Xudo xolasa bundan keyin endi kunlarimiz sovib ketadi deb aytdi. Agar ko'milmaydigan holat bo'ladigan bo'lsa, kunlarimiz sovimaydigan bo'lsa, aradan 14 kun o'tgandan keyin mildiy kasalligiga ham dorlab chiqishimiz kerak. Sababi kelasi yilga kasalliklarning oldini olish maqsadida profilaktika ishlarini olib boramiz bizlar. Mana shunaqa bog'lab qo'yib, yer bilan qo'shib sepgan vaqtimizda yaxshi natija, samara beradi.